Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Efirda Toy TV yangiliklari informatsion dasturi, studiyada Dinora Rahimova. 10-dekabr O'zbekiston Respublikasi madhiyasi qabul qilingan kun. Joriy yil ushbu tarixiy kunga 31 yil to'ldi. Sana munosabati bilan To'rtko'l tumanida qator tadbirlar tashkil qilindi. Hozir shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2023-yil 5-dekabrdagi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi qabul qilinganining 31 yilligini keng nishonlash chora-tadbirlari to'g'risidagi majlis bayonida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida To'rtko'l tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 18-son umumta'lim maktabida olamni mahliya aylagan diyor shiori ostida bayram tadbiri o'tkazildi. Tadbir O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini kuylash bilan boshlandi. Aytish joiz, O'zbekiston Respublikasi bosh qomusi qabul qilingan kun munosabati bilan barcha ta'lim muassasalarida bo'lgani kabi ushbu maktabda ham insholar tanlovi o'tkazildi. Konstitutsiya huquqlarimiz poydevori mavzusidagi insholar tanlovida yuqori sinfda ta'lim olayotgan barcha o'quvchilar faol qatnashdilar. Ushbu tanlovlar orqali yoshlarning konstitutsiya bo'yicha bilimlarini oshirish, qolaversa ularda vatanparvarlik tuyg'usini orttirish, davlat ramzlariga bo'lgan faxr va g'urur hamda hurmat hissini oshirishdan iborat. Nukus garnizonidagi harbiy qismlarning birida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qabul qilinganligining 31 yilligi munosabati bilan tantanali marosim o'tkazildi. Tadbir avvalida saf maydoniga O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat bayroqlari olib kirildi va madhiyalar yangradi. Tantanali marosimni Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov kirish so'zi bilan ochib berdi. Konstitutsiyamiz loyihasini mustahkam qilishdan boshlab to'g'ri qabul qilingancha bo'lgan davrda ushbu nuqtai nazardan qaraganda yangilangan konstitutsiyamiz chinakam muallifi xalqimiz bo'ldi deb aytishga barcha asoslarimiz bor. Eng muhimi endi islohotlarimiz yo'lida hech qachon ortga qaytmaymiz. Inson, jamiyat, davlat degan yangi tizim asosida faqat va faqat oldinga qarab yurib boramiz. Tadbir davomida xizmat faoliyatida barchaga o'rnak bo'lib kelayotgan harbiy xizmatchilar hamda qurolli kuchlar ishchi xizmatchilari mudofa vaziri hamda Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni tomonidan ko'krak nishonlari, faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan mukofotlandi. Muhim sana munosabati bilan bir guruh harbiy xizmatchilarga navbatdagi harbiy unvonlar tantanali topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Mudofa vazirligi qo'shinlarida eng nufuzli tanlovlardan biri "Men g'olib" shiori ostida o'tkazilgan armiya o'yinlarida Shimoli-G'arbiy harbiy okrug nomidan ishtirok ketib, g'olib va sovrindor bo'lgan harbiy xizmatchilar e'tiroflandi. Harbiycha marosim garnizon harbiy xizmatchilarining shaxtam qadamlari bilan saf o'rtasidan o'tishi bilan yakunlandi. Beruniy tuman maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 19-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida 8-dekabr O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan kuniga bag'ishlab tadbir tashkil qilindi. Bosh qomusimiz konstitutsiyamiz qabul qilinganining 31 yilligi munosabati bilan konstitutsiya baxtimiz qomusi mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. 19-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti direktori Safargul Bobojanova va metodist Ozoda Yo'ldoshova boshchiligida tashkil qilingan bu tadbirda bolalar she'r, qo'shiqlar va milliy raqslarni ijro qilishib, bayram dasturiga yanada ko'tarinki kayfiyat qo'shdi. Shuningdek, ishtirokchilar tomonidan konstitutsiyaga oid qiziqarli ma'lumotlar berildi. Tashkilotda o'tkazilgan bu kabi tadbirlar bolalarni o'z haq-huquqlarini anglashlarida, vatanga mehr-muhabbat va konstitutsiyaga hurmat ruhida kamol topishlarida muhim ahamiyatga ega. 25-noyabr xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish xalqaro kuni hamda zo'ravonlikka qarshi 16 kun aksiyasi doirasida O'zbekiston Respublikasi Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligining 2021-yil 22-noyabrdagi buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida Beruniy tumanidagi bir qancha maktablarda biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazildi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 49-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida amaliyotchi psixologlar tomonidan aksiya doirasida o'tkazilayotgan biz zo'ravonlikka qarshimiz
Zoravonlik kuchlilik belgisi emas. Zoravonliklarsiz erkin maktab shiorlari ostida maktabning pedagog xodimlari bilan suhbat va trening mashg'ulotlari o'tkazildi. Mehribonlik odamlarga yordam berishdagi eng katta fazilat hisoblanadi. Xuddi shu kabi seminar hududda joylashgan 57-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham maktab rahbarlari va ta'lim beruvchi o'qituvchilar hamda ota-onalar ishtirokida o'tkazildi. Aksiyaning asosiy maqsadi o'quvchilar, ota-onalar va o'qituvchilar orasida zo'ravonlikka qarshi kurashish, mehribonlik, kechirimlilik tuyg'ularini rivojlantirishdan iborat. Aksiya doirasida pedagog xodimlar bilan sehrli ko'zgu deb nomlangan mashg'ulot ham o'tkazildi. Ana shunday seminarlarning yana birisi tumandagi 67-sonli umumta'lim maktabida o'quv ishlari bo'yicha inspektor psixologlar tomonidan o'tkazildi. Shuningdek, bu aksiya maktabning har bir sinf rahbari tomonidan o'z sinflarida ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Seminarda biz zo'ravonlikka qarshimiz aksiyasi doirasida suhbatlar, roliklar, o'yin va sahna ko'rinishlari taqdim etildi. Joylarda mutaxassislar tomonidan o'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar kelajak avlodning erkin yashashi va sifatli ta'lim olishiga zamin yaratadi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Xorazm viloyati va Bog'ot tumani kengashi hamkorligida Bog'ot tumanidagi kichik sanoat zonasida o'z faoliyatini boshlagan Bultex Pro korxonasida tuman kengashi deputatlari ishtirokida sanoat zonalarida yaratilayotgan yangi ishchi o'rinlar va imkoniyatlar bilan tanishish maqsadida tadbir tashkil etildi. Korxonada Turkiya texnologiyasi asosida 10 dan ortiq 3 yoshdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalar kiyimlari ishlab chiqarilmoqda. Tikuvchilik korxonasi ishga topshirilishi natijasida 260 nafar ishsiz fuqarolar, jumladan xotin-qizlar ish bilan ta'minlandi. Endilikda ular o'z mehnatlari bilan oilalari moddiy farovonligini ta'minlash, turmush darajasini oshirish imkoniyatlariga ega bo'lishdi. Bizga korxonamiz tashkil bo'lganda ko'p bo'lmadi. Shu korxona 2023 yil iyul ayında tashkil etilgan. Korxonaga ishchi bo'lib kelganman. Issiq ovqatimiz transport vositasi bilan ta'minlangan, oyliklarimiz o'z vaqtinda beradi. Loyiha qiymati 23.8 milliard so'm bo'lgan mazkur korxonada kuniga 5000-6000 dona bolalar kiyimlari tayyorlanadi. Mahsulotlar Rossiya va Yevropa davlatlariga eksport qilinadi. Bu yerda amalga oshirilgan loyiha har qanday odamning ko'zini quvontiradi. Ishlab turgan ishchilarni ko'rib, ularning yuzidan tabassumni ko'rib, hayotdan xursand ekanligi, davlatimiz olib borayotgan siyosatdan mamnun ekanliklari yaqqol ko'zga ko'rinadi. Umuman respublikamizda tashkil etilayotgan bunday loyihalarning ko'p bo'lgani yaxshi. Sanoat korxonalari qanchalik ko'p bo'ladigan bo'lsa, shunchalik ishchi ish bilan ta'minlanganlik darajasi yuqori bo'ladi, ishlab chiqarish salohiyatimiz oshadi va albatta o'z navbatida eksportimiz oshadi hamda aholimizning turmush darajasi yaxshilanadi. Deputatlar muloqotlar davomida korxona o'z mahsulotlari bilan mamlakat va jahon bozorida o'z o'rinlarini topishlari bilan faoliyatlarini yanada kengaytirish, pravardida yangi ish o'rinlarini yaratish borasida ham keng imkoniyatlarga ega ekanligi e'tirof etildi. Korxona mas'ulining ta'kidlashicha, yaqin kunlarda yana 150 nafar ish o'rinlari yaratilib, unga asosan ayollar daftaridagi xotin-qizlar ishga olinadi. Zo'ravonlikka qarshi 16 kun kampaniyasi doirasida Beruniy tumanidagi 7 va 69-sonli umumiy o'rta ta'lim maktablarida tadbir va seminarlar tashkil qilindi. Hozir shu haqda. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. Bugungi treningimizga xush kelibsiz. Birinchi mashg'ulotimiz bu sizlar kutuvlar daraxtiga o'zingiz bugungi treningdan nimalar kutmoqdasiz? Ana shular haqida o'zingiz fikrlaringizni yozishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 7-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida 25 noyabrdan 10 dekabrgacha biz zo'ravonlikka qarshimiz kampaniyasi doirasida zo'ravonliklarsiz erkin maktab, zo'ravonlik kuchlilik belgisi emas shiorlari ostida 16 kunlik aksiya o'tkazildi. Bu farzandingiz bilan o'rtangizdagi mehr muhabbatning qay darajada ekanligi, qay darajada ko'proq ko'zni qarashimizni, ko'proq yaqinligimizni ifodalash uchun yana bir marta isbotlash uchun menimcha ajoyib mashg'ulot deb o'ylayman. Aksiya doirasida ota-onalar uchun biz zo'ravonlikka qarshimiz, qanday himoyalanish mumkin mavzularda treninglar tashkil qilinib, mavzuga doir videoroliklar taqdim qilindi.
Seminar treninglar davomida ota-onalarga zo'ravonlik hamda unga qarshi qanday himoyalanish to'g'risidagi ma'lumotlar va bilimlar berildi. 69-sinf maktabimizda bo'lib o'tayotgan 16 kunlik aksiyamiz biz zo'ravonlikka qarshimiz mavzusida seminar trening boshlamoqdamiz. Xuddi shunday mashg'ulotlar tumandagi 69-sonli umumiy ta'lim maktabida ham tashkil etildi. Mashg'ulotni maktab psixologi Guljamol O'rozbayeva va Beruniy tumani inson ijtimoiy xizmatlar psixologi Jonibek Yusupovlar olib borishdi. Bu trening asosan shu hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilmoqda. Masalan, Beruniy tumani inson ijtimoiy xizmatlar markazi psixologlar guruhi bilan umumta'lim psixologlar hamkorlikda amalga oshiriladi. Trening mashg'ulotida asosan oilaviy zo'ravonlik nima, oiladagi zo'ravonlik turlari, zo'ravonlikning oqibatlari, zo'ravonlikning kelib chiqish sabablari va himoyalanish to'g'risida tushunchalar berib o'tildi. 5 6 8 9 Siz qayerda yashaysiz? Mashg'ulot davomida ota-onalarga videorolik, slaydlar qo'yib berildi va mehr xati mashg'uloti o'tkazildi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.